Qiz bolasan deyishadi ular. Yubka juda kalta, kofta juda ochiq, badaning ko'rinyapti. Berkit, sirli bo'lishga urin. Jozibali bo'lma, erkaklar o'zlarini nazorat qila olishmaydi. Qora kiy, baland poshna kiy, judayam yasangansan, o'ta odmisan, o'zingni oldirib qo'ygandeksan. Qiz bolasan deyishadi ular. Semiz bo'lma, juda ozg'insan, ko'proq ovqatlan, oz, parhez qil, voy tavba, skeletsan. Kasalga o'xshaysan. Kichik bichimda bo'l, yanayam kichik. Umuman hech narsa bo'lma. Qiz bolasan deyishadi ular. Makiyaj qil, ko'zingni bo'ya, soching juda kalta, soching keragidan uzun, yosh ko'rin, qarilik xunuk. Qiz bolasan deyishadi ular. O'zingni saqla, samimiy bo'l. Yo'q, endi o'zingni olyapsan. Duch kelgani bilan yurma, olmaxon bo'lma, sal ochil, ko'proq jilmay. Qiz bolasan deyishadi ular. Baland gapirma, ko'p gapirma, odamovi bo'lma, yig'lama, xafa bo'lma, urushma, azobga chida, nolima, pishir, kuydir, yig'ishtir, hammani ko'nglini ko'tar. Axir kelin, rafiqa bo'lasan, tayyorlan. Qiz bolasan deyishadi ular. Kechqurun aylanma, bir o'zing ko'chaga chiqma, nima kiyim bu? Hech kimga ishonma, ha dema, yo'q dema. Qiz bolasan deyishadi ular. Dahshat. La la la.